Ha, hobi shunaqalar bilan jang qilib, o'zi birovda jang qilganmi? Akkaxon tili bilan ishlaydida, biz qo'limiz bilan ishlaymiz mana. To'lqin Qilichev qanday qilib Bahodir Jalolov shu darajaga chiqqan haqida fikr bildirdi. Shahram G'iyosov g'alabadan so'ng murojaat qildi. Shohjahon Ergashev bloger bilan janjal boshladi. Shu va shunga o'xshash xabarlar videomiz davomida. Videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, birdan like bilan qo'llab-quvvatlashni unutmang. Qaytgan javob maslahatlarni kommentariyada yutib olmadingiz, sinab ko'ring. Boks bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi bosh murabbiyi To'lqin Qilichev Yegemon Qazaqstan gazetasiga bergan intervyusida Bahodir Jalolov haqida fikr bildirdi. Boksda intizom eng kerakli bo'lgan narsa. Ba'zi vaqtlarda Bahodirni bir necha bor urganman, ba'zida bosh murabbiylar ham urushgan. Mana shu intizom natijasida Bahodir shu darajaga keldi. Yoshlikdagi qiyinchiliklar uchun Bahodir bizga rahmat aytdi. Shuningdek, Bahodirning shu darajaga kelishiga Qozog'istonning ham o'rni bor, chunki bokschilarimizning yoshligida Qozog'istonda 10-15 ta turnirlar bo'lgan. Buning natijasida bokschilarimiz ko'plab sparring janglariga ega bo'lishgan, deb aytadi To'lqin Qilichev. Lekin o'zbek bokschilari dunyoda eng kuchli hisoblanadi. Inshaalloh. Eng kuchli. Inshaalloh. Zo'ri yo'q. Biz uchun zo'ri yo'q. Ikkinchi o'rinda kim? İkinci oranını talaşıyorsa haklı. Zor, zor. Nastroizman yok vattırıç. Shahram G'iyosov, men katta jangga tayyorman. Bizning vaqt bilan 25 fevral tongida AQShning Arlada shahrida navbatdagi professional boks kechasi tashkil etildi. Oqshomning so men event jangi hamyurtimiz Shahram G'iyosov ishtirokida o'tkazildi. Yarim o'rta vazn toifasida WBA reytingida birinchi o'rinni egallab turgan charm qo'lqop ustamiz meksikalik Pablo Sezarni mag'lubiyatga uchratdi. Ushbu g'alabadan so'ng hamyurtlarimizga va vatanga shunday murojaat qildi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana 15-chi jangimizda mag'lub bo'ldik. Alhamdulillah 11-chi raundda texnik nokaut hisobida g'alaba qozondik. Bugun O'zbekistonga mana bu medal bilan ketyapman. Endi majburiy da'vogar bo'ldik. Keyingi jang jahon chempionligi uchun urushamiz inshaalloh doktor azizlar. Men va'da berganman prezident muhtaram prezidentimizga bir qadam qoldi va'damga. Xudo xolasa men jahon chempionligiga medal olib kelaman. Bojxona bizi generalimizga bizga va'da berganman. Medalni olib ketyapman. İnşallah bu hamma barchamizniki nasib bo'lsa xudo xolasa birgalikda chempion bo'lamiz. O'zbekiston chempion olg'a. Shohjahon Ergashev va sport blogger o'rtasida janjal boshlandi. Internet demoz aylanyapti. Bugun sport admini Farruh akani tanishingiz kerak. Xo'p. Aynan shu odam bilan bitta intervyu bergan, sizga gapirgan. Aytaveraman endi ko'pchilik kommentariya ketdi bu yoqda. Aravakashlar bilan jang qilgan. Shunday gaplar ketgan. Shu haqiga nima deysiz? Ha, hobi shunaqalar bilan jang qilib, o'zi birovda jang qilganmikan. Akkaxon tili bilan ishlaydida, biz qo'limiz bilan ishlaymiz mana. Biz akkaxon tili bilan ishlaydi, biz qo'limiz bilan. Endi o'zingiz tushunmoqlaring, men ham gapirishim mumkin. Bo'l, boshqa gap yo'q. U tilini ishlatib yuraversin, biz mehnatni qilaveraylik. Bu yerda kim kimligini xalq tubona qamatib oldi. И ustidan dars yozyotibsan. Hatto sen uni chestiga tegansan. Guvohlar ham bor, chestiga tegansan, u bola sen urgansan ham birinchi. Nima desa bo'ladi? Sen shu sport yo'lini tanladingmi, urush yo'lini tanladingmi? U bola boshqa bola misol uchun biznes yo'lini tanladimi? U biznes tomonlama sendan kuchli, puli bor. Sen urush tomonlama kuchlisan. Lekin u unga ham sen haqqing yo'q, seni o'sha biznes tomonlama yoki pul tomonlama seni sindirishga. Seni ham haqqing yo'q kuch tomonlama unga ozor berishga. Shuni tanladingmi sen o'zing uchun qilgan birinchi o'rinda. Lekin o'sha bolani hayotini sindirding sen, qamatding, qamoqda o'tiribdi. Ya'ni terapiyalar qilib, ya'ni 200 ming dollar so'rayotgan ekansan. Foydasi yo'q birinchidan. Senga bermaydi, chunki u pulni qiynalib topgan, uchib o'tirib chiqadi. Shuni birovni hayotini sindirma, u 250 ming senga bermaydi.